Bu dünya biron kimse için tekisi bo'lmaydi. Sizning rizqingiz Alloh tomonidan kamroq belgilangan bo'lishi mumkin. Kambag'allik yozib qo'ygan. Agar ilm egasi bo'lsangiz, mana shu kambag'allik jazo emasligini, balki Alloh taolosi sizni martabangizni ko'tarish uchun berganligini tushunasiz. Agar ilmingiz bo'lsa. Ali roziyallohu anhu aytadi: "O'g'lim, ilm moldan yaxshi. Chunki ilm seni qo'rg'laydi. Sen esa molni qo'rg'laysan. Moli davlatni to'plaganlar tirik holida o'lib bo'lishgan, ammo ilm egalari esa o'zlari o'lib ketsa ham ularning zikrlari odamlarning tillarida." Qarang-da, Alloh azza va jalla mehribon zot. Bandadan xato sodir bo'ldi. Istig'for aytmadi. To'planib ancha bo'lib qoldi. Shunda mehribon Robbimiz bitta dard berar ekan, qolgan hamma gunohlarni o'chirib tashlar ekan. Imtihon hovlisiga 100 yil yashayman deb imorat qilamiz. Vaqtincha bo'lgan bu omonat vatanimizda abadiy qoladiyondaqa ishlaymiz. Xohlanki bu yer ekinzorida xolos. Dehqon bahorda ijaraga yerda oladi, kuzda topshiradi. Shuncha imkon boricha foydalanishga harakat qiladi 6 oy, 7 oy ichida. Foydalanib qolay deydi. Bu dunyo birodarlar bizga vaqtinchaga berilgan ekin maydoniga o'xshaydi. Faydalanib qolishimiz kerak.